Haydovchining yo'l qoidalarini mensimasligi natijasidagi holat piyodaning hayotiga xavf solishiga bir baxya qoldi. Boshqa avtomashinalar piyodalarga yo'l berganini ko'rganiga qaramay, Damas piyodani urib yubordi. Mana shu xatti-harakati uchun fuqarolar tomonidan kaltaklandi ham. Haydovchining amalga oshirgan harakati fuqarolarning umriga zomin bo'lishiga sabab bo'lishi mumkinligi kechirib bo'lmas xatolik. Xayriyatki, piyodaga jiddiy zarar yetmadi. Endi mas'ullar ham bu haydovchiga tegishli chorani ko'radi. 1991-yilda tug'ilgan haydovchi yo'nalishni davom ettirib, natijada piyodalar yo'lagidan o'tayotgan 1969-yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuboradi. Natijada fuqaro hech qanday tan jarohat olmagan bo'lsa-da, ushbu joyda turgan fuqarolar haydovchiga bir necha bor tanbeh berib, kelgusida tezlik me'yorlariga va yo'l harakati qoidalariga amal qilib yurishliklarini to'g'risida tushuntirishlarini olib borgan. Hozirda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 134-moddasiga asosan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan. Men dehqon bozoridan uyga qaytayotgan vaqtimda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan yonma-yon harakatlanayotgan yonimdagi Damas to'xtadi. Shunda ayol peshvoqdan o'tayotganini ko'rmay qolib, ozgina turtib yubordim. Haydovchining harakati boshqa haydovchilarni ham hushyor tortkizishi kerak. Shunda yo'l qoidalariga bepisand munosabat emas, aksincha qoidalarni qoidadek qabul qilisharmidi? Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.